Assalomu alaykum futbol ihlosmantlari. E'tiboringiz markazda Futbol Dunyosi hamda Dunyo Futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligim bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Fransiya klubi Linkart masalasida EMU bilan muzokaraga kirishdi. Fransiyaning Nitsa klubi Manchester United yarim himoyachisi Jesse Linkartni o'z safiga qo'shib olmoqchi deb yozadi Sky Sport. Manbaning yozishicha fransuzlar angliyalik yarim himoyachini ijaraga olish borasida muzokara boshlagan. Bungacha Linkartga Tottenham, Porto, Real Sociedad va Sheffield United klublari qiziqish bildirayotgandi. Ma'lumot uchun Jesse Angliya Premier Ligasi joriy mavsumida haligacha birorta o'yinda maydonga tushmagan. Linkart faqatgina Angliya Liga klubiga doirasida 2 ta o'yinda maydonga tushgan. Transfer market futbolchining transfer bahosini 10 million euroga baholagan. Eslatamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Fut sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Rasman Dembele Atletico a'zosiga aylandi. Madridning Atletico klubi 13 yanvar kuni Lyon hujumchisi Musa Dembele'ni ijaraga olganini e'lon qildi. Mazkur ijara yarim yilga mo'ljallangan bo'lib, madridliklar 24 yoshli futbolchini yozda to'liq sotib olishlari mumkin. Atletico ijara uchun Lyonga 1,5 million euro to'laydi. Mavsum 2020-2021 da Dembele Lyon tarkibida barcha musobaqalar doirasida 10 ta uchrashuvda maydonga tushib, 4 ta gol urdi. Neymar PSG safidagi 80-chi golini urdi. PSG hujumchisi Neymar Fransiya Super Kubogi dorasida Marselga qarshi o'yinda penaltidan unumli foydalandi. Braziliyalik futbolchi parijliklar safida 19 marta 11 metrli jarimadan zarba berib, ularning 18-tasini golga aylantirdi. Neymar 2019-yilning dekabr oyida Saint-Étienne'ga qarshi bahsda penaltidan gol ura olmagan edi. Uning Paris Saint-Germain safidagi gollar soni 80 taga yetdi. Germaniya Kubogi Bavariya sensatsion tarzda musobaqani tark etdi. Germaniya Kubogining 2-chi bosqichida Myunxenning Bavariya klubi safarda Holstein Kiel jamoasiga qarshi bahs olib bordi. Uchrashuvning asosiy daqiqalari 2-2 hisobi bilan yakunlandi. Qo'shimcha bo'limlarda ham g'olib aniqlanmagan jamoalar o'z omadlarini penaltilar seriyasida sinab ko'rishdi. Futbol lotereyasida omad maydon egalariga kulib boqdi va Bundesliganing 2-chi divizion vakili Holstein Kiel mamlakatning amaldagi chempioni va kubogi sohibini sensatsion tarzda musobaqadan chiqarib yubordi. Zidan uning omadi kelmadi, lekin u hali ham biz bilan. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Zinedine Zidane Atletico bilan Ispaniya Superkubogi yarim final uchrashuvidan kutganlari bilan o'rtoqlashdi. Biz o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rdik, 3 kun ishladik va kuchli raqibga qarshi ajoyib o'yin o'tkazishga harakat qilamiz. Edegor ishlashda davom etmoqda, u bu klubda o'z o'rnini topadi va albatta muvaffaqiyat qozonadi. So'nggi paytlarda unda o'yin amaliyotgan bo'lyapti, lekin u o'z daqiqalarini oladi va natijalarimizga o'z hissasini qo'shadi. Bu juda muhim. Ramsning holati yaxshi, u bor e'tiborni ertangi o'yinga qaratadi. Yovich hali ham oramizda, ular bu haqida menga hech narsa aytishmadi. Uning gol urishini istaymiz. U 21 yoshda, uning biroz omadi kelmadi. Unda moslashish, jarohatlar bilan bog'liq qiyinchiliklar mavjud edi. U juda ko'p narsani tushunishi kerak, ammo uning mahorati doimo o'zi bilan birga bo'ladi, dedi Zidane. Sterling qovun tushirishda davom etmoqda. Angliyaning Manchester City klubi Angliya Premier Ligasining 18-tur dorasida Brighton jamoasini kichik hisobda mag'lubiyatga uchratdi. Uchrashuvning 92-chi daqiqasida shaharliklar yarim himoyachisi Rahim Sterling belgilangan penaltini noaniq amalga oshirdi. Rahimning yo'llagan zarbasi darvoza ustidan o'tib ketdi. Sterling Angliya Premier Ligasi tomonidan belgilangan penaltini ketma-ket 3-chi marta aniq amalga oshira olmadi. Joriy mavsum Sterling 15 ta uchrashuvda 4 ta gol kiritdi. Kuman ko'prog'ini kutmoqda. Kuman yozda Depay, Ronaldo va Garcia transferlariga ishonadi, ammo qishda Erikni sotib olishni ma'qul ko'radi. Barcelona bosh murabbiyi Ronald Kuman ro'yxat kengaytirilishini kutmoqda, deb xabar beradi Mundo Deportivo.
Qayd etilishicha mutaxassis yozda klub Manchester City himoyasi Erik Garcia, Liverpool yarim himoyasi Jorginho Wijnaldum va Lyon forvardi Memphis Depay bilan shartnoma imzolashga qodir. Ammo Kumanga qishki transferlar onasida ulardan kamida bittasi kerak. Mudofa markazidagi doimiy muammolarni hisobga olgan holda maqbula Garcia. Vinicius'ning Zidane bilan munosabatlari yomonlashgan. Madridning Real futbolchisi Vinicius Junior joriy mavsumda jamoaning 11 ta uchrashuvida maydonga tushdi. Lekin bu bilan braziliyalik futbolchini muntazam ravishda maydonga tushyapti deb bo'lmaydi. Masalan, jamoaning La Ligadagi so'nggi 4 ta o'yinida Vinicius maydonda atiga 21 daqiqa to'p surdi. Asnashirning tarqatgan ma'lumotiga qaraganda Vinicius va Zinedine Zidane'ning munosabati yozda Yevropa Chempionlar Ligasining 1/8 final javob uchrashuvida Manchester City klubiga qarshi o'yinda yomonlashgan. O'shanda braziliyalik futbolchi Zidane jamoa bilan suhbat o'tkazayotgan paytda uyali telefonidan foydalanib o'tirgan. Sababi Vinicius asosiy tarkibdan joy olmaganini bilgach, bor e'tiborni uyali telefoniga qaratgan. Kutilmagan xabar: Holland Barusa bilan shartnomani bekor qilish mumkin. Mundo Deportivo nashrining tarqatgan xabari ko'ra, Barusa Dortmund hujumchisi Erling Holland Barselonaga o'tish uchun arlar bilan shartnomani bekor qilishi mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda 20 yoshli futbolchining agenti Mino Raiola bu borasida muzokaraga kirishgan. Erlingning o'zi ham faoliyatini top klubda davom ettirishga qarshi emas. Holland ushbu mavsum 10 ta o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol urgan hamda 2 ta golga assistensiya qilgan. Uning Dortmundliklar bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilning yoziga qadar mo'jallangan. Grizmanda penaltilardan foydalana olmasak bo'yicha omadsiz seriya davom etmoqda. Barcelona Ispaniya Super Kubogining yarim final dorasida Real Sociedadni mag'lubiyatga uchratdi. O'yindan so'ng bo'lib o'tgan penaltilar seriyasida Barcelona futbolchisi Antoine Grizman penaltini aniq amalga oshira olmadi. Bu 29 yoshli hujumchi uchun ketma-ket 5-chi noaniq penalti bo'ldi. Avvalo Grizman Premier dorasidagi o'yinda Bels posponi Claudia Bravo'ga qarshi gol ura olmagandi. Keyin esa Fransiya terma jamoasi tarkibida 11 metrli jarima zarbasidan foydalana olmagan. Angliya Premier Ligasi keyin ajoyib natija qayd etmoqda. Tottenham hujumchisi Harry Kane Angliya chempionati 16-chi dorasiga Fulhamga qarshi bahsda hisobni ochdi. Bu gol 27 yoshli forvard uchun musobaqaning joriy mavsumidagi 11-chisi hisoblanadi. Keyindan yaxshiroq natijani faqat Son Heung-min va Muhammad Saloh qayd etmoqda. Shuningdek, 17 uchrashuvda 11 ta golli uzatmani amalga oshirgan Keyin gol pas tizimida barchadan yaxshi natijani qayd etmoqda. Bu borada 2-chi o'rin Bruno Fernandeshga tegishli. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.